Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan yana Bobo Dehqon kanali. Aziz do'stlar, bugun sizlar bilan gajava yasashi sir sinoatlarini ikir-chikirigacha ko'rib, o'rganib chiqamiz. Albatta, buning uchun sizlar videoni oxirigacha kuzatib boringlar. Hayotgancha kanalda yangi bo'lganlar obuna bo'lish tugmasini bosishni unutmanglar do'stlar. Xo'p do'stlar, har doimgidek boshqa gapga hojat yo'q. Unday bo'lsa biz boshladik. Bu nima uchun tepishimda ota? Tepishimda bu eshigini ham olib qo'ying. Bu o'sha tepishimni yana bo'ladi. Mana u baliq oladigan eshik edi. Xayr ekan, baliq oladigan. O'sha tushadi. Mana shu eshikmi? Mana shu eshikni. Baliq tushsa mana shu yerda olinadimi? Bu eshigi bor. Olinganda qiyinchilik bo'lmaslik uchun eshik qilinadi. Madam baliq kirib chiqib keta olmaydimi endi? Yo'q. Kattaroq baliq kiraganda demak? Majlis ham kiraveradi. Hammadalar chiqib ketaveraganda demak? Bir qarich baliq kirib chiqa olmaydi. Ha, yo'l topa olmaydi ekanda. Bir qarich baliq qolib ketaveradi. Majlis ham matishdan chiqib ketaveradi. Ichiga xo'rak solamsiz? Xo'rak solamiz. Nima xo'rak? Kunjara. Kunjarani ochib, aha. Kunjaraga baylanadi. Shu eshigiga mana bunday qilib o'rtaga qo'yib qo'yiladi, mana o'rtaga. Mana do'stlar, juda ham ajoyib holatda qilingan. Buni oti nima? Ota lavushkami bu, nima? Gajava. Gajava. Mana gajava ekan, o'rta tomoshabinlar. Gajava. Uni o'zi yasayapti, ko'rib turibsizlar. Kechadan beri shu narsani yasadi. Juda ham ajoyib holatda. Endi buni natijasini Xudo xolasa keyingi roliklarda chiqaraman. Ya'ni baliq chiqqan holatda, shu baliqqa solayotgan holatlarini ham Xudo xolasa video rolik qilib, keyingi videolarimizda chiqarishga harakat qilamiz. Bu aslida shimshakka qoldik buni. Aslida o'zi kinodasidan uzun-uzun qilib qator qilib qo'yiladi. U ja lazmim bo'lib ketadi. Endi har qalay yengil. Bu necha kun turadi suvda? Suvni xohlaganicha turadi. Necha kunda bir tekshiribsiz? Bir kunda ma'qul tekkanda, ikki kunda ma'qul. U chiqib ketib qolmadimi qolgan baliqlar bir ikki kunda? Chiqmaydi, hech qayerga chiqmaydi. Endi necha pul rasxod katta siz
Maşin ortaça, maşinge. Hazır. Ortaça. Maşalar bilen ağzımızda. Yüz milyon barıp kalan. Yüz milyon ya? Bana çetkesi bana 30 milyon geldi. Kvadratta mı? 4 metre dedim ben. Hmm, kvadrat 8 milyon. Bana 16 milyon bana. Boylot kina ozmi? Yo, buni endi. Ha, bu oddiy. Tekin. Bunu orasını kesip baylab chiqyapsan bunu? Ha. Orasını kesip. Ha, demek ben onu yapış için kesip böyle çıkıyorsun. Ha, kırkamızı onu kırkıp yapıştıramız. Konusu mangi tutturamız. Balık da dedi be. Balık dedi be. Balık. Mahmud ana, Mahmud ana.